Assalomu alaykum, bizlarni yana hurmatli подписчик lar, klientlarimiz. Bizlarda tayyor oshxona mebellari bor, yana ham arzonroq variant, siz xohlagan usulda. Ya'ni yozgi oshxona deysizmi, vaqtinchalikmi, kvartiragami boshlangan. Mana ko'rishingiz mumkin, akrildan кафель, мойка, смеситель, bularni ham сушилка lari bor hammasi. Buni размер i 260 ga 220 balandligi, narxi 5,5 million debmiz. Доставка, установка si ichida. Ha, mana bu yerda bular российский laminatdan ishlatilgan, ya'ni LDSP российский dan ishlatilgan, размер i 240. Buni balandligini ham siz xohlagan usulda qo'yishimiz mumkin. Bu hammasi ilinadigan навесной variant. Buni ham ichlar, bularni ham ichlarida сушилка lari bor, мойка, смеситель i buni ham ichida. Buni ham доставка si bepul, narxi 4 200 000 so'm. Bu yer вытяжка joyi, gaz plita, настольный панельный gaz plita, духовка joyi, bu tortmalari, bular ham sifatlari a'lo darajada. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu светлый rangidan, bu темный rangidan. Xohlasangiz bularni мойка si o'ng chap, gazingiz o'ng chap to'g'irlasa bo'ladi. Kafeli ichida desangiz, kafelini ichida o'zimiz qilib beramiz. Xohlasangiz, kafelingiz bo'lsa, mana bunaqa alohida ilinadigan qilib beramiz. И buni mana bunaqa mebelni rangi ham bor, Aziya rangidan, Орех Aziya deyiladi bu rang. Mana shunaqa fasonda bo'ladi. Mana bunaqa bitta смеситель, мойка, mana bu yerda сушилка si ichida, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bularni mana bu profillari ham полностью 100% турецкий profil ishlatilgan. Murojaat uchun pastdagi raqamlarga chiqsangiz, albatta sizga доставка sini bepul qilib beramiz O'zbekiston bo'ylab.